Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz maxsus chaqiruv bilan bir xo'jalikka keldik. Bu yerdagi holat, bu yerga 3 kun oldin yangi qo'ylar olib kelingan, ya'ni qo'zi qo'chqorlar. Mana bu yerdagi asosiy muammo, agar e'tibor beradigan bo'lsak, mana shu qo'yda yaqqol ko'rinib turibdi. Bu oqsash, ya'ni yumshoq muskul to'qimalardagi yopiq yallig'lanishlar. Mana shu qashqasini nima qilaylik? Asosan 4-5 boshida asosiy muammo bor, ya'ni yumshoq muskul to'qimani yopiq yallig'lanishi. Ko'pchilik qo'y ishqibozlari yoki yangi qo'y olganlar yoki umumiy qo'y bilan shug'ullanuvchi odamlarda bir fikr bo'lyaptiki, ya'ni bu yashur kasalligi degan. Yo'q, bu yashur kasalligi emas. Sababi yashur kasalligini alohida klinik belgisi bu eroziyali yaralar bilan xarakterlanadi. Bu yerdagi uchraydigan muammo eng asosiysi yopiq yumshoq muskul to'qimani yallig'lanishi. Hozir bunga eng yaxshi ishlaydigan antibiotikimiz bor, Bistrepen. Shuni qo'llanish tartibi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Videoni kuzatishda davom eting. Hurmatli kuzatuvchilar, mana e'tibor beradigan bo'lsak, oddiy xonaga kirgan holatlarda ham qo'ylarimiz oyoqlarini qo'yolmayapti. Sababi boya aytganimizdek yumshoq muskul to'qimalardagi yopiq yallig'lanishlar. Yaxshilab e'tibor bersak, mana qo'ylarning tuyog'ida hech qanday yoriq yaralar yo'q. Ya'ni hech qanday yoriq yara emas, faqat bular o'sha mana shu yerdagi muguz qavat, mana bu aytiladi, hamda teri bilan muguz qavati o'rtasidagi yumshoq muskul to'qimani yopiq yallig'lanish hisoblanadi. Bu hozir bunga ishlatadigan preparatimiz bu penitsilin streptomitsin tarkibli Bistrepen antibiotigi hisoblanadi. Mana agar e'tibor bersak, bularda saqlanishi har doim mana shunday muz orasida 2 gradusdan 8 gradusgacha bo'lgan holatda saqlanishi kerak. Bistrepen antibiotigi bu penitsilin streptomitsin tarkibli antibiotiklar ichida eng yetakchisi hisoblanadi. Hozir buni ishlatish tartibini ko'rsatamiz. Mana e'tibor bersak, bu cho'kma hosil qiluvchi antibiotik, ya'ni buni tarkibi penitsilin streptomitsin bo'lganligi uchun cho'kma hosil qiladi va bu turga mansub barcha tur antibiotiklar, masalan, Penistreptorius, Peripronik, shunga o'xshash bir qator antibiotiklar bor. Bularning hammasi saqlanish harorati xuddi shunday, ya'ni 2 gradusdan 8 gradusgacha bo'lgan holatda saqlanishi kerak. Hurmatli kuzatuvchilar, mazkur antibiotik, ya'ni Bistrepen antibiotigi yirik shoxli mollarda 20 kilo tirikvesga 1 millilitr hisobida, qo'ylarda 10 kilo tirikvesga 1 millilitr hisobida, ya'ni mana shu qo'ylarimiz bular tirikvesi 50-55 kilo atrofida, bularga 5 millilitrdan bir kunda bir mahal 3 kundan 5 kungacha mushakka yuboramiz. Hozir bu birinchi kunimiz, ya'ni bir xo'jalikka yangi olingan qo'ylarga agar shunaqa holatlar kuzatiladigan bo'lsa, oyoq oqsashlari Bistrepen antibiotigidan bir kunda bir mahal 3 kun 4 kun ketma-ket bir kunda bir mahal qo'llash tavsiya qilinadi. Mana qo'yga mushakka ukol qilish ko'pchilik dumba sohasiga yoki oyoq bilan dumbani qo'shilgan joylariga ukol qiladi. Kimlardir oldi tarafga yoki bo'yinga qilinadi. Asosan penitsilin streptomitsin tarkibli antibiotiklar bular son muskulining eng sergo'sht joyiga qilinadi hamda bitta narsaga alohida e'tibor beramiz. Birinchi kun qilingan inyeksiya joyi aniq belgilanadi, ya'ni agar o'ng tomonga qilinadigan bo'lsa, birinchi kungi ukol, ikkinchi kungi ukol uni chap tomoniga qilinishi kerak bo'ladi. Bismillah. Chuqur muskul orasiga yuborish bilan amalga oshiriladi. Mana shu tartibda har bitta qo'yimizni ukol qilib chiqamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, mana e'tibor beradigan bo'lsak, hozir inyeksiyalarni amalga oshirdik, ya'ni ukollarni qilib bo'ldik. Qo'ylarni xudo xohlasa ishtahalari yaxshi. Kimda agar shunaqa bir muammolar bo'ladigan bo'lsa yoki yana qo'shimcha ravishda savollar tug'iladigan bo'lsa, video davomida kommentariyaga bemalol yozib ketinglar, imkon qadar ko'rib javob berishga harakat qilamiz. Hurmatli kanalimiz a'zolari, biz sizlarga har doim eng yaxshisi, eng sifatlisi sizlarmiz. Bizni kuzatishda davom eting, salomat bo'linglar.